hadis sharifda shu yerga kelganda har bir odam havas qiladi. Har bir odam havas qiladi biron bir kishini musulmon qilish. Shunday ulamolar o'tganki 10 minglab, 20 minglab odamlarni musulmon qilganlar. Bu hadisni o'qiyotib men ham shunday tilimga duo keldi. Ey Robbim, bizga ham bu darajani ko'p-ko'p nasib qil. Ko'p-ko'p nasib qil. Biz sababimizda, bizni qo'limizda musulmon bo'luvchilarni sonini ko'paytir deb. Alhamdulillah. 2 kun o'tmas Alloh taolo bu duoyimizni ijobat qilyapti. Mana Sahih Buxoriyda bir hadis sharif kelgan. Payg'ambar alayhisalom aytadilarki, "Vallohi li ay yahdiyallohu bika rajulan wahidan khayrul laka min humrun na'mi." Allohga qasamki dedilar. Siz tufayli bir kishining hidoyat topishi qizil tuyalarga ega bo'lishingizdan yaxshiroqdir deganlar. Bu gaplarni payg'ambar alayhisalom Hazrat Ali'ni radhiyallohu anhu'ni Xaybarga jo'natayotganlar tayinlagan ekanlar. Xaybarga yurish qilgan qo'shinning qo'mondoni bo'lganlar Hazrat Ali va o'sha Xaybar jangida Ali nihoyatda katta qahramonliklar ko'rsatgan. Zarbul masal bo'lib ketgan qahramonliklar ko'rsatganlar. O'sha jangga g'azotga yuborishlardan oldin Hazrat Ali'ga shu gapni aytganlar. Ya'ni Allohga qasamki, siz tufayli bir kishining hidoyat topishi, musulmon bo'lishi siz uchun qizil tuyalardan ko'ra yaxshiroqdir. Qizil tuyalar istilohini kelishi arablarda bu eng yuqori narsa bo'lgan. Tuyalarning orasida qizil bo'lishi u nodir narsa bo'ladi, u qimmatbaho narsa bo'ladi. Ana shuni o'xshatma qilib aytayaptilarki, bu hadisdan biz tushunamizki, boshqa bir odam, boshqa bir dindagi odamni musulmon qilish eng ulug' amal ekanligini. Bugun ham bir yangi birodarimiz safimizga qo'shiladi. 2 kun oldin assalomu alaykum. Va alaykum assalom, barakalloh. Shunda turib turing. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. 2 kun oldin aytdim boya o'sha hadisni o'qib har bir odam, har bir musulmon odam havas qiladi. Qancha odamni musulmon qilsak. Duo qildim, Alloh taolo duoyimizni ijobat qilyapti. Qarang birodarlar, juma kuni bu kishi musulmon bo'laman, qo'lingizda deyaptilar. Sizning guvohingizda prezentatsiya, pожалуйста. Алексей. Алексей меня зовут. Я в городе Ташкенте родился, мне 43 года. Половину жизни провел в местах заключения. Вот хочу принять религию ислам. Это мой выбор, я конкретно определился для себя. Я собираюсь быть в религии ислам вместе с мусульманами. Семейный, давай? Нет, семьи нет. Иншаллах, теперь будет. Хоп. Принять ислам несложно. Қийин эмас исламны қабул қилиш жуда ҳам осон. Калиманы айтамиз, қалбимиздан шунга ишонамиз, тилимизни зикр қиламиз ва одам мусулмон бўлади. Биродарimiz бўлади. Мен айтаман, сиз такрорлайсиз, хопми? Ашҳаду алла илаҳа иллаллоҳу ва ашҳаду Анна Мухаммадан Абдуху Ва Расулуху. Яни ки гуохлик бераман. Аллоҳ таолодан бошқа маъбуд зот йўқ. Yolg'iz Аллоҳ таоло маъбуд зот. Муҳаммад соллаллоҳу алайҳи ва саллам иворап и пророк дейишлан киши мусулмон бўлади. Офарин, муборак бўлсин, табриклаймиз. Алексей. Поменять? Не решил? А какое имя? Меня вообще зовут Алексей, поэтому Али. Ну, что полностью Али, да? Было, очень. Мухаммад Али. Да. Мухаммад Али. Мухаммад Али. Субханаллах. Машаллах. Али, Алексей, бродарымыз, Мухаммад Али, исм мене йоқад, дептілар. Шу бүгіннан бошлап, бүкшін исм Мухаммад Али болады. Alloh taolo Muhammad Ali'ni umriga, rizqiga, avlodiga baraka berib, iymonini mustahkam qilsin, islomini go'zal qilsin, unga soliha, jufti halol, yaxshi farzandlar ato etsin. Muhammad Ali'ga o'xshash musulmonlarni safimizga ko'proq bo'lishini Alloh taolo o'z nasib etsin. Allohumma salli ala sayyidina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohimin. Mana bu savollarda Mashalloh, tafsir kelardi. Shayx hazratlarining iymon, islom, Qur'on degan rus tilidagi kitoblar va tafsir kitoblarini 8 jild
rus tilida kitoblari sizga sovg'a bo'ladi. O'qib, o'rganib inshaalloh iymonni baquvvat qilib borasiz. Barakalla. Alhamdulillah, mana shohid bo'llaringiz. Alhamdulillah, Muhammad Ali yangi musulmon olami hozir bitta musulmon ko'paydi. Bizni mushrik deyotgan, bizni kofir bo'ldi deyotganlarga bundan ortiq javob bo'lmasa kerak. Bundan ortiq javob bo'lmaydi. Rahmat. O'sha mushrik deyotganlar, kofir deyotganlar o'zlari bitta odamni musulmon qildimikan? Yoki bir musulmon odamni hech bo'lmasa kofir qilmadimikan degan savolni ularga berib qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.